İsmim Bahçe. Xorazm xalqi mana bugun o'zini yo'nalishi, o'zini uslubi bilan tanilib, ko'tarilib kelayotgan Ovoz akademiyasi asoschisi Dilorom Jabborovani taklif qilamiz. Qani marhamat. Bugungi bilasiz bayram uchun, men uchun bayram. Yoshim 32 da birinchi marotaba Xorazm viloyatining Xiva shahridaman. Birinchi marotaba va bu uchrashuv aynan meni kasbim orqali, meni yurtdoshlarim, meni vatandoshlarim bilan bo'layotganidan juda ham xursandman. Barchangizni ko'rib turganimdan va bu kunga yetkizgan Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. Rahmat. Bu uchrashuvni nima uchun rejalashtirdim? Bu uchrashuv aslida nimaga kerak? Bu uchrashuv bizlarga nima beradi? Bu uchrashuv bizning kelajagimiz uchun kerakligi uchun men barcha ishlarni chetga surib sizni qarshingizga keldim. Sababiki Instagram orqali shu xabarlar to'lganligi bois, talablar, istaklar, iltimoslar ko'pligi bois bugun aynan Xiva shahriga yetib kelishni qaror qildim. Bugun keling birgalikda jang maydoniga chiqamiz. Bu jang maydonining nomi aslida o'zimiz deb nomladim. Sababiki o'zini o'zi yengib chiqqan har qanday inson raqibga munosib yokida raqibi bo'lmaydi. Biz doimo o'zimiz bilan kurashamiz, o'zimizdagi kamchiliklar ustida ishlaymiz va ko'p savollarimizga javob ololmaganimizdan keyin va ko'p holatlar, qiyinchiliklar, adolatsiz nohaqliklar, tajribasizligimiz tufayli bizni eng qimmatli, eng qadrli insonlarimiz, bizni farzandlarimiz aziyat chekadi. Bugun aynan nima uchun onalarni yig'dim asosan? Sababiki onalar kelajak uchun farzandlarni dunyoga keltiradilar. Ona ruhan sog'lom bo'lsa, men doim aytaman, ruhiyat bu birinchi o'rinda. Ona ruhan sog'lom bo'lsagina farzandi ham ruhan sog'lom, fikrlar, aqlan mukammal va nutq taraflama yetuk bo'ladi. Keling bugun birgalikda aynan nima sababdan 5 yosh, 4 yarim yoshdan boshlab farzandlarimizda lagonervoz paydo bo'ladi, duduqlanish. Nima sababdan autizmlar kelib chiqadi, ruhan kasalliklar kelib chiqadi. ZPR, ZRR, autizm kasalliklari nima sababdan ular isma bermaydi? Ular farzandimizni yomon holatga kirgizmaydi. Ammo bu tashxis bizda bor. Ammo bu tashxis bilan bolalarimiz yashab kelyapti. Va aslida buni davosi ona bo'lib chiqyapti. 10 mingga yaqin insonlar bilan uchrashganim bois
Uchrashganim sari buni yechimi aslida ona ekanligini va buni yechimi aslida ruhiyat ekanligiga amin bo'ldim. Bizni insonlar urishi shart emas, bizni insonlar bir yomon kuyga solish shart emas. Biz eshitgan narsa ham, ko'rgan narsalar ham, tana orqali his qilgan har bir narsamiz bizni ruhiyatimizda aks etadi. Bizni ruhiyatimizda saqlanib qoladi. Va ona homilador bo'lishdan oldin, homilalik paytida mana shunday psixologik bosimlarga, psixologik zarbalarga uchrasa, farzand aqlan zaif, ZPR zararga uchraydi. Ona homilalik paytida holat kelyapti va holatga reaksiya ko'rsatmasa, ona homilalik paytida umuman hech qanday reaksiya ko'rsatmasdan ichiga yutsa, yechmasa muammoni, bolada nutqi bilan muammolar kelib chiqadi. Ikkilanish, qo'rquv, hayajon, his tuyg'ularni ona ko'rsatmasa, men ko'rman, ko'r. Men karman, eshitmayman. Men gapirmayman, tilim yo'q. Men gumman, soqov karman dedi. Zato hammasi tinch bo'lsin. Hammasi tinch, zato men tinch bo'lay degan onani farzandida nutqida muammosi bo'lib chiqadi. Bu ongimizdagi o'sha holat, ruhiyatimiz bilan bog'liqlik. Agar ona homilalik paytida kelayotgan vaziyatlarga reaksiya ko'rsa, kechirasiz. Onajon, kechirasiz. Otajon, mana shu joyda biz ozgina kelishmay qoldik, to'g'rimi? Keling, shuni hal qilib olamiz desa, birdan ichiga qilmasa uni, agar gaplasha olsa, bu holat farzandida davom etmaydi. Ona gapir, ona ko'r, ona rivojlan degan bir maqsad uchun bola gapirmaydi, bola eshitmaydi, bola ko'rmaydi va bola duduqlanish bilan rivojlanadi. Ona qachon uyg'onadi? Mana oddiy farzandingiz isitmasi chiqsa qarab turmaysiz-ku, bolamni isitmasi chiqyapti deb yugurasiz, uni hamma bolnitsaga, doktorga jo'natasiz, yugurasiz ana shu uchun. Siz uyg'onishingiz uchun, siz nimanidir o'zingizda anglab o'zgartirishingiz uchun farzandingiz bugun qandaydir vaziyatlarda, qandaydir holatlar va bu uchun sehrli dorilar yo'q. Hech qanday sehrli dori shunday ichdingizki, kayfiyatingiz zo'r bo'lib qolmaydi. Shunday sehrli dori ichdingizki, kuchga to'lib, energiyaga to'lib, ertalab 15 soat ishlamaysiz. Bilasizmi, nima odamga kuch beradi, energiya beradi? Maqsad. Maqsadga yarasha harakat va ishonch. Agar shu uchtadan bittasi bo'lmasa sizda, sizda hech narsa o'xshamaydi. Maqsad hammada bor. Harakat ham hammada bor. Hamma harakat qiladi. Ammo ishonch yo'q. Chunki sen qila olmaysan deymiz bolalarimizga. Jim o'tir deydi. Men ko'p holatlarni kuzatganman. Jim o'tir deydi. Senga kim qo'yibdi bitta ishni boshlashni? Kim qo'yibdi senga gapirishni? Mayli, u yiqilsin, u bankrot bo'lsin. U aldansin, mayli. Yiqilgan odam turishni o'rganadi. U turishni o'rganishi uchun bugun u yiqilyapti. Hech qachon tug'ilgan bola yiqilmasdan turib yugurib ketmaydi. Mana shu narsalarni biz farzandlarimizga o'rgatishimiz kerak. 2 olma 5 ol deymiz, bu ham noto'g'ri. 2 olsin, 3 olsin. Hamma narsani olsin u. Hayot tasavvur qiling, bir okean, katta okean va u yerda baliqlar bor, akulalar bor. Siz farzandingizni faqat baliqlar uchun tarbiyalasangiz, ertaga akula chiqadi. Akula shunchaki esnamoqchi bo'ladi deb, lekin farzandingiz uni esnayotganini bilmaydi. Meni yemoqchi deydi-da va o'zi og'ziga kiradi u akulani. Shu bois farzandimiz kelajakda kuchli, o'zining fikrini bemalol, ravon gapirib berishi uchun farzandimiz kelajakda qo'rqmaydigan, jasur, mart. Men ko'p martlik haqida gapiraman, chunki men hayotimda ko'plab nomart insonlarga uchraganman. Ko'plab nomart insonlarga. Bu meni o'quvchi mart yigitim qarsak chalib qo'yinglar.
Canım, rahmat. Mana şu bola 1100 kilometreden Toshkentga kelib menden ders aldı, bilim aldı ve bugün meni oldimda turibdi. Uyalchang, tortinchoq bola bugün menga gul ko'tarib beryapti. Bilasizmi, bu birinchi qadam. Biz kelajakda erkaklarni, mart erkaklarni tarbiyalash bizni zimmamizda, ayollarni zimmasida. Erkaklar doimo oilasi uchun, doimo uyi, xonadoni uchun harakat qiladi. Ammo ayol kelajak uchun. En kıymetlisi bana şular. Şular üçün bizler bugün şu yerge yığıldık. Rahmat canım. Kanı o yengiz? O yengiz kanı? Uğuladınız mı bugün? Davay boring o yengiz ne oldu ki? Rahmat katta kan. Bilesiz mi bu gapni o'zi aytmoqchiman men, ama terlemasdan turup, pişmasdan turup, kuchanmasdan turup neticeye erişalmıyız. 8 yaşımdan başlayıp kuchanib kelyapman ve bunun neticesini o'zingiz ko'rib turibsiz. Her bir kuchanishni, her bir harakatni ve her bir duoga açılgan qo'lni Allohim hiç qachon qaytarmaydi. Keling bugün farzandlarimiz uchun birgalikda kuchanib beraylik. 9 oy ko'tardingiz homilani. Shifokorga boryapsiz roddomga. Agar o'z vaqtida keraklicha kuchanib bermasangiz, bolangizga travma berib qo'yasiz. Kuchansangizgina va shifokor aytgan paytda kuchani bersiz, bolangizni sog'-salomat bag'ringizga bosasiz. Bo'ldi, tug'ildi bolangiz. Kamchiliklar hammamizda bor, u menda ham bo'lgan. Shu bois farzandimda ham lagonervoz bo'lgan. Meni ko'pdan beri kuzatadigan insonlar biladi bu haqiqatimni. Va bugun Allohimga behisob shukrlar bo'lsin, qizim 2 sinfda, 8 yosh. Nutqi ravon, erkin. Ve aslında her birimizni farzandimiz şu holatga kela oladi. Fakat bunga ishonib ozgina harakat qilishimiz kerak. Bugün siz farzandingiz uchun, kelajak uchun ve ertaga farzandingiz travmalar bilan qop ketmaslik uchun. Hammamizda travma bor. Menda ham bolalikdan travma bo'lgan. Hammada. Sizda ham bo'lgan. Ammo biz bu travmalarni chek qo'yishimiz kerak ularga. Bizni farzandlarimiz kelajakda menga onam travma bergan, meni otam travma bilan tarbiyaladi degan og'riqlar bilan bormasin kelajakka. Biz onalar avvalambor urushdan oldin o'ylab ko'raylik. Biz kimni uryapmiz? Biz o'zimizni uryapmiz. Biz kimni so'kyapmiz? O'zimizni so'kyapmiz. Eşek, mol degan so'zlarni farzandimizga ishlatyapmiz. Demek biz shunaqamiz. Eşekten eşek tug'iladi. Ahmoq deydi, landavur, ishyoqmas, dangasa. Bu so'zlarni siz farzandingizga aytmayapsiz. Bu so'zlarni siz o'zingizga aytyapsiz. Ochiqdan ochiq gaplashamiz. Agarda siz bugun sizni qiynaydigan savol bo'lsa, men qarshingizdaman. Uyalish, tortinish o'tmaydi. Men siz uchun keldim. Qanday qilib sizga yordam bera olaman? Dorilarsiz. Qanday qilib hayotingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, imkoniyatdan foydalaning. Nima maqsadda bu yerga keldingiz? Shu savolni o'zingizga bering. Agar siz uyg'onmasangiz, nimaga farzandingizni uyg'onishiga talab qilasiz? Siz gapirmayapsiz. Qanday qilib farzandingiz gapiradi? Siz o'zimizga tegishli, kerakli narsalarni talab qilib ola olmayapmiz. Farzandingiz qanday qilib baxtini sug'urib oladi? Jamiyatdagi o'rnini qanday qilib egallaydi? Ichida bilimga to'la bo'lgan yigit-qizlar bor, ammo duh yo'q ularda. Chunki biz onalar u duhni yeb qo'yapmiz, o'ldirib qo'yapmiz, urib. Bugun siz oddiy, sizni qiynaydigan nechidir kundan beri, 10 kundan beri bu uchrashuvni kuta turib, savol bera olmasangiz, unda qanday qilib farzandingiz kelajakda men borman deydi, ey deydi. Men borman. Meni ota-onam dunyoga keltirdi. Men yorish uchun keldim. Men o'zimni mana shu yerda tasdiqlab ketaman deya olmaydi. Chunki unday qaraydi yonidagi odamga. Kechirasiz deydi. Siz o'zingiz unaqa emassiz-ku, nimaga mendan talab qilyapsiz deydi. Konsultatsiya paytida nimadir jarayon bo'ldi. Qizim yonimda edi. Kimdir qizlar o'zaro sporlashdi. Meni oyim kuchli dedi. Uddalaydi dedi. Men unga o'rgatmayman gapni.
Bola onaga qarab andoza oladi. Erkak ham, ayol ham. Chunki qanday qilib qorningizdagi bola qoshingizda hattoki formulasi o'tyapti. Qoshingizda formulasi, odatlaringiz, qiliqlaringiz, привычка hammasi o'tyapti bolaga. Nima siz o'ylaysiz, faqat yomon xarakterlaringiz o'tmaydi deb o'ylaysiz, adashasiz. Hammasi o'tadi. Shuning uchun farzand ko'rishdan oldin 9 oy uni sog'lom ko'tarish uchun 6 oy oldin ona tayyor bo'lish kerak. 6 oy oldin ona o'zini poklash kerak, tozalash kerak. Energetik taraflama, ruhan, fizik holatini hammasini tayyor qiladi. Pochva, yerni tayyorlaydi. Keyin mukammal sog'lom farzandni dunyoga keltiradi. Kimni savoli bor? Mikrofon berasizmi? Assalomu alaykum. Rahmat. Mahta, shu farzandim bilan muammom, o'zimni ko'p aytaman, ishim masalasidan. O'zim trener ishlayman, dzyudo kurash bo'yicha sport kollejida o'qigan talabalardan bir necha shogirdlar tayyorlab, jamoa chiqaraman, lekin mana shaxsiy muammom o'sha shirin qizimda rossiya qo'ygan, u 6 yoshda hali kelmadi. İşimde taşasın, geçim olarak köyü bulan ya doğalışı ok olarak zeytin bir yedemem şu nasıl yıkma, diyalizm doğru koydurup biraz şu yapışını yapıştırmaya şu mom olarak geldim. Sağolunuz için rahmet. Niçinci farzandınız? Bu ikinci farzandım. Ortanca, orta kızım üçüncü sınıfta, oğlan kızım sağlam. Fakat bu ortanca kızımdan mamam. Uchta farzand dedingiz. Har bir farzand onaning rahmat savolingiz uchun hozir buni oydinlik kiritamiz, o'tirsangiz bo'ladi. Har bir farzand onaning holatidan kelib chiqqan rag'batlantirish. Bu Alloh tomonidan rag'batlantirish. Bilasizmi, mana ona ilmga, bilimga chanqoq bo'lgan vaqtda qo'yvoring, yuraversin. Ona bilimga, ilmga chanqoq bo'lgan paytda farzandidan juda ham genetik va geniy farzandlar dunyoga keladi. Chunki ona bilimga urg'u qaratyapti. Agar ona homilalik paytida qo'rquvlar bilan yashasa, ikkilanish va his-hayajonlar darajasi o'ssa, farzandida samatsenka degan narsa bor. Shu past bo'ladi. Bola qo'rqoq tug'iladi va bola hech narsaga bir shiddat bilan, ishonch bilan yondashmaydi. Bu turdagi bolalar aslida muammo degan so'zni bugundan lug'atingizdan kesib tashlang. Hech qayerda yozilmagan bola mana bunday bo'lishi kerak deb. Hech qayerda yozilmagan bola mendek bo'lish. Har bir odam individual va har bir insonning o'zini olami bor. Bu qizni o'zini dunyo qarashi, o'zini tempi, o'zini olami bor. Va qarang, bu homiladorlik paytida, bu qizcha bilan homiladorlik bo'lgan paytingizda aktiv hayot kechirgansiz, to'g'rimi? Shogirdlar bilan, ish bilan band bo'lgansiz. Birinchi farzandingiz sog'lom tug'ilgan va siz hattoki kutmagandingiz, tasavvur ham qilmagandingiz farzandingiz shu holatga tushishini. Bu aslida muammo emas, bu holat. Va qarang, hozir siz aytayapsiz, endi men ishimni ham tashishga roziman deyapsiz. Bola o'z vaqtida onadan kerakli muhabbat, e'tibor, mehr ola olmasa, u baribir uni olib oladi. Balans degan narsa bor. Farzandingizga ishingizni tashab, ko'proq e'tibor berib, ko'proq u bilan vaqt o'tkazsangiz va ko'proq gaplashsangiz, ayniqsa soat 2dan tungi 2dan 5 gacha bo'lgan vaqtda ona farzandi bilan gaplashsa, barcha ichidagi hislari, ilmlari, bilimlari o'tadi bolaga. Chunki aynan shu paytda ochiq bo'ladi hamma joy. Bola xotirjam holatda bo'ladi. Farzandingizni ishingizni chetga turib, ko'proq u bilan suzishlarga qatnashsangiz, ko'proq unga ertaklar, allalar gaplashsangiz, uni dunyosiga kirdingizmi? Uni shu holatida tan oldingizmi? Shu zahotiyoq farzandingiz dadam gapga kiradi.
to'yis bola kerakli paytda onadan ololmagan narsalarni baribir oladi. Mana shu dozani, mana shu holat, energiyani, mana shu massani berasizki bolangiz gapirib ketadi. Ammo unaqa dori yo'q. Men sen dorini ichib tur, onangni mehri senga qaytadi, onangni e'tibori senga qaytadi degan dori yo'q. Logoped kerak, ammo dori kerak emas. Logoped nimaga kerak? Hozir birgalikda buni ko'ramiz. Olib keling qizchani. Necha yoshda yurdi bu qizcha? Kech yurdimi? Aha, tavuşa kaçan çıkan, birinci tavuşa. Degen tavuşlar. Şirin amasınlar. Vay, bana onun mikrofondan bakayım. Bulalım. Şirin'e salam. Salam. Benim ismim Dilaram, ben ustaz. Şirin'e, Şirin'e. Gelin, o çünede sizin eşitede. Tushunadi. O'jardik bor, qo'rquv bor qizingizda. Logoped bilan ishlayapsizmi hozir? O'z logopedga kirishi qanaqa? Tez kirishadimi yoki 3-ta, 4-ta darsdan keyin qiladimi aytganini? Tez kirishib ketadi. Birdaniga? Bir yil bo'ldi shug'ullanyapmiz logopedga. O'zgarish sezyapsizmi? Ha, boshida bu bilan kasal bola tug'ilishi mumkin emas deb tan olishimiz qiyin bo'lgan dadasi bilan. Kutganmiz, o'zi gapiradi. Kel, kel, kel. Sherina, qaramaganmiz o'zi. Sherina, qarang, tilimizni chiqaraylik. Sherina, chiqar. Chiqar. Chiqaramiz. Chiqardi. Tushunadi? Chiqardiling. Tilimizni chiqaramiz. O'jarlik bor qizchada. Sherina, Sherina. Qaraga. Sherina. Sherina, qarang, tilimiz qani tilimiz? Tiling chiqadi. O'zingizchi, o'zingiz ham ishlaysizmi qiz bilan? Yo'q. Mana shu eng katta muammo. Logoped defektologlarga qatnashgan paytingiz siz ham o'tirishingiz kerak logoped defektologlarni oldida. Va ular qilgan mashqni uyda ham siz ham bajarishingiz kerak. Bo'lmasam qizingiz bilasizmi qanaqa bo'lib qoladi? Faqat o'sha insonda aytganini qiladigan bo'lib qoladi. Boshqa odamni yoki sizni aytganingizni qilmay qo'yadi. Qo'yvering. Agar qo'yvering. Agar logoped defektologlar bilan farzandingiz ishlayotgan paytda logoped aytsa, siz chiqib turing desa, unda natija bo'lmaydi. Logoped defektolog ishlayotgan 1 soat ishlaydi, bor yo'g'i. Siz uni yonida o'tirishingiz kerak. Sababiki uyda 24 soat siz bola bilansiz. Shuning uchun bu qizni ko'zida o'zi u ustozi qolib ketgan, shuncha u ustozni aytganini qiladi. Begona odamni oldida uni qo'llamaydi. Agar ona logoped defektologlarning oldida o'tirib, u mashqlarni uyda ham bajarsa, unda birgalikda natijaga erishadi. To'g'ri, bu natijaga erishadi 1 yil. Agar siz ham uyda ishlasangiz, 6 oyda erishasiz. Chunki onadan ko'p narsa oladi bola. Juda ko'p narsani. Shu bois bu kasallik ham emas, muammo ham emas. Bu holat hammada qarang, hattoki bir veliki uchonni bor, juda kuchli odam. Hamma uni orqada qolgan ongi past deb o'ylagan. Ammo u faqatgina sekin bo'lgan, sekin. Sekinlik degani bu degani bo'ldi, bu hech narsaga yaramaydi degani emas. Masalan, hamma 10-10 sinfda o'sha 5 lider bo'lsa, u bola ulardan keyin lider bo'lgandan keyin ular rivojlanmay qolgan. Bo'ldi, qotdi. Lekin bunday bolalar, ular qotgan paytda bular rivojlanib ketaveradi. Chunki liderskiy sposobnostilar shunaqa ishlaydi. Biz bunday qilib ularga mana 8 yoshli bola mana buni qilyapti, meni bolam u ishlarni qilmayapti. Meni bolam 10 yosh, lekin 10 yoshli boladan ancha orqada desak rivojlanmaydi bola. Bola qachon rivojlanib ketishini siz bilmaysiz. Agar siz bolaga bilim, ilm va birgalikda shifokorlar bilan unga talchoq berib tursangiz, davay, davay qilamiz, birgalikda yengamiz, qo'lingni ber, yuramiz, ishonaman bunga, hammasini chiqadi, uddalaymiz desangizgina farzandingizda nimadir chiqadi. Ukol beryapmiz-ku, tok beryapmiz-ku, ammo rezultat bo'lmayapti. Yo'q.
Unga mehr kerak. Unga kechalari alla aytding, kechalari u bilan gaplashing. Kechalari ona bo'ling, mayli kunduzi ish bilan band bo'lsangiz. Shu bois bu holat chunki bolangiz yuryapti, sizni taniyapti, sizni topadi odamlar orasida. Nutqi kechligi bu buyodan. Miya faoliyati sekin bo'lgani uchun nutq sekin. Miyani rivojlantirish kerak, nutqni emas. Miya qanday holatda bo'lsa, miya qanday darajada bo'lsa, nutq shunaqa chiqadi. Buni miyasini rivojlantirish kerak, birgalikda u bilan o'yinlar o'ynash kerak. U sakrasa birga sakrash kerak u bilan. Shuni qilmasdan qo'yadi keyin farzandingiz. U zerikadi, uni olamini hech kim tushunmayapti. Hozir bizlar Marsga boraylik, bizni ham Marsdagilar ko'rib, bu kasal deydi, lekin biz kasal emasmiz. Ular uchun biz kasal bo'lamiz. Mana bu yerdagi odamlar bu qiz hozir yugurib yurganiga bunda demak qanaqadir muammo bor deb o'ylaydi, lekin bunda muammo yo'q. Uni dunyosi shunaqa. Просто miyasi bizga o'xshab emas, sekinroq ishlaydi. Ammo 10 yoshda qila olmasa 13 yoshda qiladi. O'shaning uchun birinchi navbatda Allohdan so'rash kerak va ikkinchisi logoped defektologlar bilan ishlaganda birgalikda o'tirish kerak ular bilan darsda va ancha farzandingiz o'zgaradi. Va u hech qanaqa agressiya ko'rsatmayapti, hech kimni urmayapti. Просто o'zini dunyosida. Necha yosh? 6 yoshli hamma bolalar shunaqa qiladi. Faqat sizni hozir qiynayotgan narsa farzandingiz gapirmayotgani qiynayapti. Uni o'ylamang. Nimaga siz o'ylaysiz maktabga qanday boradi deb? Nimaga o'ylaymiz? Nimaga biz 8 yoshli bola duduqlansa menga bunday deb kelishar? Endi bu qizimni kim erga oladi? Endi bu o'g'lim qanday ish topadi? Endi bu o'g'limchi? Onalar nutqdagi duduqlanish hech narsa emas, ruhiyatdagi duduqlanadigan insonlar bor. Ularni nutqi zo'r, kiyimi zo'r, ammo ruhi tutiladi. Ruhiyati qashshoq ularni. Siz bekorga o'zingizni siqasiz, maktabga qanday chiqadi deb chiqadi. Va bolalar bilan qanchalik sog'lom bolalar bilan ko'p yursa, bola eshitganini, ko'rganini qiladi. Bog'chaga berganmisiz? Bolalar orasida o'yin o'ynab, bolalar bilan qo'shiladimi? Yo'q. Hech bo'lmaganda bitta do'sti bormi bog'chada? Ozgina ko'p o'ynamaydi. Bog'chada bola 8 dan 6 gacha yuradi. Bolangiz 8 dan 6 gacha yuradimi? Shuning o'zi katta baxt. Shunday bolalar bor, 1 soatdan bog'chada o'tirmaydi. Qola olmaydi. Farzandingizni hech qanday muammoli deb ayta olmayman. Bu hammasi o'zimizdagi holat, o'jarlik ham. O'zgina emotsiyani ko'paytirish kerak. Tabassumni ko'paytiring. Bunga qo'shiqlar aytib bering. Buni yorug' ranglarni ko'rsating bunga. Yorug'. O'zingiz agar bunday yursangiz, o'zingiz agar xuddiki umuman yura olmagandachi qizingiz. Biz noshukur bo'maylik. Bundan og'ir holatlar bor. Unda nima qilardingiz? 13 yosh hali ham onasi bolasini bunday yotqizib olib keladi. 24 yoshli bolalarni ko'tarib olib kelishadi. Sizga maslahatim bunga yorug' ranglarni ko'rsating. Birgalikda raqsga tushing. Raqsga, sportga, suzishga qizlar ko'p joyiga bering buni. Aktiv va sog'lom qizlar ko'p joyiga bering va ko'rasiz. Baribir dori ichiryapsiz-ku 6 yildan beri, to'g'rimi? 6 yildan beri dori ichiryapsiz. 6 oy qizingiz bilan raqsga tushing. 6 oy qizingiz bilan rassomchilik qiling. Dorilarni shunday, shuni mana 6 oy ichdik, foydasi bo'lmadi. Shunday dorilarni tashlab yuborib, bun bilan boshqacha shug'ullanib ko'ring. Bunga e'tibor yetmayapti. Bunga do'st yo'q, bu yolg'iz. Tasavvur qiling, siz ham katta dunyoda yolg'iz bo'lsangiz. Siz ham deb yurasiz keyin. U bilmayapti uni. Ertalab ovqatini shunday qo'yib bermasdan xayrli tong, bu ovqat. Tuksa ham tuksin, boshqa qilsa ham qilsin. Erkin qo'yib bering, unga erkin o'zini ifodalasin. Siz aynan hozir aytdingiz.
Men o'shanda ishimni tashla olmadim, homilaligimga e'tibor bera olmadim. O'sha paytda qilish kerak bo'lgan ishni qilmaganingiz uchun 6 yil o'tib qilasiz. Va shuni qilganingizdan keyin sizni albatta Alloh mukofotlaydi. Qizingizga va sizga yorug' ranglarda yashashni tilab qolaman. Tabassum qiling, yig'lamang. Qizingiz juda ham yaxshi. Faol, aktiv, yugurib yuribdi. Shuni o'zi katta baxt. Mayli u hamma qatori 5 olmasin. Mayli u hamma qatori sizga ko'tarib kelib men professor bo'laman demasin. U odam bo'lsin. U inson bo'lib ketsin dunyodan. Ikkita uchta medallar olib oladi bir xil bolalar. Ikkita uchta mashinada yuradi. Lekin onasini hurmat qilmaydi. Bir tinga olmaydi. O'chir dedi ovoz. Ey dedi, o'chir dedi. Ey dedi, xotiningni yig'ishtirib ol dedi. Shunday bolani olarmi desa yo mana bu ochiqsa men 10 ta bolam shunaqa bo'lishiga roziman. Zato yugurib yuribdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xorazm viloyatidan kelganman. Aha. Sizni bir 6 oy, 7 oylardan beri kuzataman. 3 marta yozdirmoqchiman, bo'ldimi? Imkoniyati bor. Ya'ni ish sababli qo'yib topilmadi. Shu sababli keldim sizga. Yetiyosh, shu maktab chiqdi. Orada yashayapti. Qandaydir nimadir sabab bo'lib, tushirib qolishi ko'proq. Qachondan beri paydo bo'ldi duduqlanish? 2,5-3 yosh. Tili chiqqan paytida? Unaqa chiqmagan tili, ma'lum bir vaqtda chiqqan. Nechta farzandingiz bor? Ikkita. Bu? Bu yerga duduqlanish bilan chalinganlar bormi? Qo'lini ko'tarsin. Mana shu duduqlanishni umuman kun kelib duduqlanishni davolash uchun bir sabab topaman, duduqlanishni yengib chiqish uchun bir uslublar o'ylab chiqaman deb o'ylamaganman, chunki har doim deganalar bormisiz, omonmisiz? Deganalar bormisiz, omonmisiz? Jon bo'lishib ochilib kela zormisiz, jon? Ochilib kela zormisiz, yori? Bormisiz, yori, jon? O'zimni tanigandan beri shu 8 yoshimda musiqa maktabiga kirganman. Aynan ovoz bo'yicha fortepiano bayanda o'qidim va hech qachon o'ylamagandim 14 yil shu kasbga umrimni bag'ishlayman va kun kelib aynan shu kasbim orqali bolalarni duduqlanishdan qutultirishga bir sabab topaman, metodik o'ylab topaman deb o'ylamaganman va kasb meni tanlaganini tan olaman. Hozir aynan shu duduqlanish bilan kelgan bolalarni shaxsiy metodikamda qo'llab, aslida 15 daqiqada ular duduqlanishsiz gapirib sayrab ketishiga ishonasizmi? Bugun mana Humoyinjon biladi, hatto nonushta ham qilmaganman, raspevka ham qilmaganman, ko'ryapsizmi? Energiyani odam ovqatdan olmaydi, oziq-ovqatlardan ham olmaydi. Kelinglar, duduqlanishmi? Hamma duduqlanadigan bolalar chiqsin shu yerga. Azizlarim, o'zi bu yerga uchib kelishim bir mo'jiza bo'ldi. Aeroportga keldim, gapiraman baribir, men haqiqatni gapiraman. Aeroportga keldim, shunday yana bezmanku, shunday pasport qo'yasman. Ha, opa dedi, qayerga uchyapsiz? Ha, Nukusga uchayapman, keyin Xivaga boraman. A, biletingiz bir oydan keyin-ku dedi. A, shu ichimdan bir narsa vuzh etdi. Shunday biletni qarasam, 26 kuni oktyabrga olingan ekan, men kallasini yoraman, shu kim menga biletni oldi dedim. Yugurdim keyin, uchishimga 15 daqiqa qoldi. Soat 8:00 samolyot, 7:11 men registratsiyadan o'tdim. Bizga eshiklarni yopishsa, bilib qo'ying.
eşiklerini yapışsa, fortiçkalarını buzup kirin. Fortiçkalarını buzup kiramadınız mı? Yeri gacı buzayım, yarıp çıkayım. Tek sürüyün. Saldat kökşap. Tez. Hazır, bay kırdıysa ustacı spakoni yapırdı. Şimdi metodikaya ötkende men gladiator gaylanama. Gladiator var ki kaşeylerini buzaydıge. Siz bugün kaşey misiniz, şerbek misiniz, hamasını anıqlayınız. Kimligingizni? Xullas, hurmatli ota-onalar. Hamma e'tiboringizni mana shu jarayonga qarating. A'dan Y-gacha. Bu jarayonlarni syomka qilmang. Bu jarayonlarni ko'zingiz bilan fokus qilib oling. Fokus. Keyin iltimos, men qiladigan ishga ham e'tiborliroq bo'ling. Nima qilyapman? Bu juda muhim. Mana farzandingiz agar bugun duduqlanmaganida shaxsan men bilan ko'rishmagan bo'lardingiz, uyingizda o'tirgan bo'lardingiz. Farzandingiz lagoneroz bo'lgani uchun hech bo'lmaganda ertalab turdingiz. Ey Allohim, yo'limizni bergin, farzandimga komil shifo deb Allohga yuzlanyapsiz. Men faqat sababchi. Faqat sababchi. Sababi ki boshimdan o'tgan. Va bu aslida juda oson yechimi anglaganim uchun kel dedim, boshqalar ham buni bilsin. Boshqalar ham bu haqiqatni bilsin. Dorilar berasiz, farzandingizni lanch qilib qo'yasiz. Dorilar bolangizni uxlatib qo'yadi. Bolangiz nima qilib qo'yadi bolangizni? U bechora nutqi kasal edi. O'zi kasalmasin, ruhi kasalmas, lekin onda qilib qolar ekan bolangiz. Kim haftada nechta kun bor desangiz, kun 10 ta deydi. U karaxt, siz u dorini bolangizga berishdan oldin instruksiyasini o'qib ko'ring. Psixotrop dori ekanligini tushunyapsizmi? U tinchlantiruvchi, uxlatadigan dorilar aslida. Lekin bolangizni nutqiga sehrli dorilar yo'q. Testdan o'tishga tayyormisizlar? Uyg'oning. Ha, ustoz deng. Ha, ustoz. Ana. O'zi Instagramda ko'rasizlar, bolalarim xub bo'ladi ustoz. Xub bo'ladi ustoz. Ana. Demak, hammangiz sahnaga chiqing. Bugun sizlar kunning qahramonisizlar. Kattalar orqaga taxlansin tez. Tak, uxlaganingiz uchun yoting. 5 ta jimani o'g'il bolalar. 5 ta jimani. Tez. O'g'il bolalar ajmaniya qila uxlagani uchun. Tez bo'ling. Yoting. Mana shunday olasiz-da, mana shunday. Qarang. Mana shunday yotasiz-da, ajmaniya chan qilasiz, shunday qilib. Qila olasizmi? Qila olasizmi ajmaniya? Nega joy tanlaysiz? Nega o'zingizga qulay joy tanlaysiz? Vaziyat keldimi, yorib bering uni. O'zingizga chiroyli joy topasiz. Qizlar chekkaga o'tsin, bolalar yotadi, ajmaniya qiladi uxlagani uchun. Sizlarga aytayapman. Chiqinglar, bunday turibsiz. Sahnaga chiqinglar. Sahnaga chiq desa bola bor-ku, yugurib yonib men mana shu sahnaning egasiman. Ana shunday turib oladi, sahna men egalladim dedi. Turibsiz, og'zingizni ochib, anqayib. A siz og'zingizni ochguncha anitti shustri kelib egallab oladi joyingizni. Ana, 3ta dedim, ajmaniya qila olmadingiz, 10ta qilasiz. Og'zingizni ochib turganingiz uchun men gapirgan paytimda qilishingiz kerak ajmaniya. Yoting. 10ta ajmaniya, o'g'il bolalar bormi oramizda? Erkaklar bormi? Sherlar bormi? Ana, og'zingizni ochib turavering. Kerak bo'lsa ustiga yotib qiling ajmaniyani. Ustiga yotib qiling, sizni ko'tarsin. Qo'llaymiz ularni. Yo Allohim, dori ichaveribchi, men jivachkangizni chiqaring, yo yuting. Ovoz gapirasiz-ku, yutdingizmi? Yuting jivachkangizni. Shunday mana sizga yopishtirib qo'ying kerak bo'lsa. Hozir gapirasiz-ku. Tek turing. Qorningizni kirib kelsangiz menga qorningizni chiqarasiz. Siz
Doğru içe verip çı, anın karak bub kapsalan naka. Asiz karak bub turganizde anta unta şustri kelip joy degenliydi ken katki turas. Konechno ki anta turas, burçekte. Ne yapıp turas? Burçekte turuş için tuğul diz mi? Sizin ota onengiz burçekte turuş için tukkan mı? Hayat ne? Dünyanın merkezinde buluşuz için tukkan. Bir tanesi kepti, bolam dedi, duduklanadı dedi, treni kesip geldim. Eh, oda. Gördünüz mü, tecrübesiz, ilimsizlik nimalar yap geledi. Bir şey bolam, kim karay? İltimas, hazır testlerim kop boladı, menge uxlamayın. Uxlasız hazır, oturup gitmem kaydıp. Duh var mı sizlerde? İyi, yıkalın. Ha, de. A tuvalet kit kimdir takılatsa band dedi ki. Anşaka gapirdiz. Ha ustoz de. Men kar, kar men. balalar, bachalar, bacha qarang. Duhingiz bormi sizni? Anşı ne gapirdiler e? Baraka topkırlar. Uşuncun doğru içip gürüpsiler mi? Bolangiz, kimde gizli bilmokçı bu siz bolayızge karayın. Bu ahvalge men somadım bolayızna. Siler sol deyler. Nema gel, yaşın iç, yaşın içine. Bitti sabol veremen. Fakat mart bulup cevap verin. Siz ne? Uyda, kim dur, uğradı mı? Xafa qiladi mı? Yok. Nimaga ko'zimga qaramayapsiz? Chunki yashirasiz, to'g'rimi? Qarang, sizga imkoniyat. Qulingiz bering. Xab dushanba, bilasanmi? Tug'ilgan kuningni bilasanmi? Tug'ilgan kuningni bilmaysanmi qachon? Nevropatologda bo'lganmisiz? Bo'lmaganmisiz? ZPR koymayacağım mı? Arkada kalış. ZPR, TPS mi? ZPR, yok ha. Ne işte fasıl var bir yılda? Aytin, oğlingizde ZPR var. ZPR degani, arkada kalış degani. Arkada kalış, öz tengkurlarga qaraganda, özlaştırış, arkada. Şun için duduk bu. Ham miyası orkada, ham nutku orkada. Bu cüda ağır. İki taraflamalı çeyni alışız gerek. Yo, oğlingiz adi savollarga cevap berem yaptı. Tug'ilgan kunini bilmayapti. Güzelim. Tan olin. Tan olma kuningiz geçe sizge şifa berilmaydı. Ha, oğlum şunaka deyip bir xillar bor. 23 yaşlı kızını alıp gelerdim diye kıp oturadı. Bu dedi tartınçak bu kızım dedi. Bu buradan ki erge tekiş gerek dedi. O kızım da yeterli. Ben onge ruhi kasal deyip yazıp yardım da. Ya bu ruhi kasalmaz dedi. O şunaka, o ana, uyal çayın forma 78 yazıp yardım. Ya o korkak da şimdiydi dedi. Ki anası çıkıp gitgenden ki. Bular dedi. Beni buradan ki erge bir mahçıdı. Çünkü şifakorma şifakor ab yürüptü. Çünkü uyal etti. Ertege kızı tentek iken deyip aydadı adam. Bo'ldi. Onalar ruhiy kasal qilib qo'yapti bolalarini va keyin uni yashirish maqsadida odamlarga u tortinchoq, u uyalchang. Prosta u shunaqa otasini otasiga o'xshaydi. Yo, men adashdim. Otasini otasidan otasiga o'xshaydi deb yana birovga to'nkib qo'yadi. Farzandingiz 8 yosh bo'la turib tug'ilgan kunini bilmayaptimi? Farzandingiz 8 yosh bo'la turib hafta kunlari bir yılda ne işte fasıl borligini bilmayapti mı? Farzandingizde ZPR. Orqada qolish degan. Dilavoylar. Ne qilib turmang? Ne qilib? Siz nima? To'yingizga kelganmisiz? Ne qilib turasiz? Mikrofon menga bergu. Mikrofonni yulib oling kerak bo'lsa. Qo'lidan yulib oling. Go'sh ko'rsatadi-ku unga. Nima deydi? O'lja, o'lja bo'ladi-ku. Xishnik. Ancha go'sh ko'rsatsiz ne qilib turasiz? Qilib tashlaydi. Siz ne tirasiz? Menga olib kel mikrofon, keyin gapiraman.
Mana bitta qo'y so'yib bersin, keyin gapiraman. Hech kim qo'y so'ymaydi sizga. Siz so'ying qo'yni. Ko'rib turibsiz, uje tugatyapti gapini. Shuni ochib oling, shuni ochib oling, shuni oling. Og'zingizni ochib turasiz. I baqiring. Ketdik. Men kelajakdan. O'zingiz ayting. Trader. Trader. Bo'lmoqchiman. Siz ichingizda mana shu shar hozir otilishi bilan o'sha qayerga tushishini ham bilishingiz kerak. Otilgandan keyin mana shunday, mana shunday qilib yugurib borishingiz kerak. Uyalmang. Uyalsangiz qop ketasiz uyatingiz bilan. Qo'rqsangiz qo'rquvingiz bilan qop ketasiz. Xonani egallagan inson oilani egallaydi. Oilani egallagan inson jamiyatda o'zining o'rnini egallaydi. Jamiyatda o'zining o'rniga ega bo'lgan inson dunyoda ham milliardlar orasida ham o'z o'rniga ega bo'ladi. Yoki siz 500 so'mlik shartni yorasiz, yoki qop ketasiz. Diqqat. Sizlarga nima oshni bizlar og'zingizga so'p qo'yamiz. Ana. Miyangiz ishladi sizda. Mana desek, ay shunday aslida bo'lishi kerak. Davay, tur. 5, 6, 7, 10 gece şarkı yorin, bulmasan menge uylanasız. Şarkı yorin, egellenin, egi. Mende kul var kudin. Davay. Ana, davay. Yetti buldu, menge uylanmakçı mısınız? Hadi derim, ne kadar? Ey şar, sen 500 so'mlik şar, men seni hozir kallangda olaman de. Shunday qo'lini. Davay! Yording, tekstur! Men seni yordim de, teksturing! Ey yoring, menga uylanasiz bo'lmasa. Ishing shardi. Yo'q, og'zingizga soling. Demak, şar kimni qo'liga tushdi? Qo'lini ko'tarsin. Ana, hech qachon sizni og'zingizga birov sop qo'yishini kutmang, adashasiz. Hech kim sizni og'zingizga hech narsa sop qo'ymaydi. Ashni bo'ldim, ashni bo'lmaganda uni yilib olishingiz kerak. Tushunarlimi? Endi esa mana bu yerga taqranib, ajimani qilasiz. 5 ta. Sharni ololmaganlar, sharni olganlar qoladi. Olmaganlar yotadi. Tak, 10 ta qilasiz. 1 2 4 5 6 7 8 9 10. Hozir raqsga tushamiz. Ketdik. Nima deyman? Otalar va onalar, hammasini guvohiga aylandingiz. Farzandingiz gapirishiga avvalo o'zida ishonch bo'lishi kerak. Unga ishonchni ona beradi. Agar tanlang, tanlov hammada bor. Xohlang, mendek farzandingiz uchun ozgina kuchanib terga boting, xohlang bunday yashang. Kiman bo'larding sen? Otang kim sen o'zi? Bobangni bobasi kim? Bir ahmoq bo'lsa ular, bir qo'lingdan hech narsa kelmasa, xohlang bunaqa yashang. Hammada tanlov bor. Hattoki oxirgi nafasimiz olib chiqarganimizda ham hammamiz baribir yoki bu tarafga yoki u tarafga boramiz. E'tiboringiz uchun, muhabbatingiz uchun, ketqizgan vaqtingiz uchun, hammasi uchun kattadan katta rahmat. Rahmat.
Rahmat. Bunca yaşlı. Tamır yayakkenizde tasavvur kıldım. Tamır deriz müstahkem olsun, bütün vilayet, bütün dünya boyunca olsun. Bugünkü mihnetinizin körü, bugünkü balalarını halatıdan halatke çıkarışınızın körü, ben hakikaten tasanna dedim. Allah razı olsun, ilahim ilminizin ziyade kılsın. Bana bugün şünçeli balalan yigitlerini, şıcaeti, gayreti, şunaka avazda kirgen vakti bilen de sahneden ketiyatken vakti de farkı şuna kabuldu. Bunu görüşünü üzü biz için devlet. Rahmet. Rahmet, rahmet. Nefesim var için. Avazımın rengi, derecesi ve küçük var için. Halkımın geleceği, farzantlarımız, oğul ve kızlarımızın sağlam nutku kelgendik, sağlam nutkta yaşaşları için ve sağlam nutku ile bu yurtke öz hisselerini koşuş için kattıgıdan bağlayacağım, kattıgıdan. Çünkü minge yardımcılar kerak. Onalar, uyğunlar, can onalar. Tabasum kılaylık, kulaylık, umid kılaylık, işanaylık. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaram yakışmışsınız. Rahmat. Çocuğum anlıyorsunuz. Ben özüm defik doluk logopedim. 43 yıldan bir an o mektepte işliyim. Lekin psikolojiyana hayatta yıkıncılığım için bundan 20 yıl oldum. Psikolojiyana hem tüketip oldum. Ben sizge okşayan insanını kütüb yürgendim. Maşallah. Ben özüm Qoraqalpog'istondan 4 günden ben. Kece kızım taşadı sizi bilmeyizde de. Borun ona de. Ben Toshkentga borgandim lekin sizi işte. Kızlarga telefon kısa. Kızlar etti, bize Xorazmga ketyapmiz. Sizi hozir ko'rolmaymiz deyishdi. Mana men bu yerga kelib, bugun men siz bilan uchrashdim. Onajonim. Ey Robbim, shu mana 43 yildan buyon ishlab yurgan bo'lsam, men shu nima duduqlanish bo'yicha juda ham qiynalardim, qizim. Lekin hozir sizni qilgan ishingizni ko'rib, bir pasda o'shanga muvaffaqiyatga erishganingizni ko'rib suyunup gettim. Rahmet size. Ben hem şagird kılıp olayım. Maşallah. Elbette. Sizin hem olacağınız değil mi? Ben de olacağınız sizi gördüm. Dik çoğalı gözlerinizi kırık. Hatta ki göz yaşlar hem sizi güzel kılı yaptı. Allah'ım. Süngenimden, süngüç göz yaşları bu. Siz de insanını ister yürgendim. Lekki Allah menge yetkezdi sizi. Maşallah. Fakat men gelmez bütün Uzbekistan halkı gel. Maşallah balalar gel. Oysa ki şuna ki balalarını 43 yıl yıldan bir an bana kurup gel yapman da. Lekki siz de kanka kılıp çıkaramayan ben. Lekki kurup hayat kaldım. Rahmat, rahmat. Rahmat siz. Balalar izi orada sağ salamat. Amin. Hem o işiniz ungüden kesin. Martabangiz baland bo'lsin. Amin. Yer yuzida Dilorom deganda hamma taniydigan inson bo'ling. Amin. Amin. Uzoq sog'salomat bo'ling. Bizni yurtlarga ham, Qoraqalpog'istonga ham. Albatta, albatta. Amin. Amin. Bo'lmang, yoningizga Xudo xolasa. Amin. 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 Rahmat sizga, rahmat. Kattadan katta rahmat. Rahmat. Mana bugün Dilaramla uchrashuvdan chiqib kelyapmiz. Men o'zim psixolog ham logoped bo'lib ishlayman. 4 kun tumanidan, Qoraqalpog'istondan bilim, tajriba o'rganib oldim. Men o'zim 40 yildan buyon mana shu soha bo'yicha ishlayman, lekin duduqlanish bo'yicha bir soatning ichida shunchalik bolani hammasini duduqlanishdan farq qilganiga men hayron qoldim. Ko'p narsalarni oldik. Umrlari uzoq bo'lsin, kasblardan barakat topsin. Hammasi zo'r, kutganimizdan da a'lo, katta energiyaga to'ldik. Dilaram Jabborovaga kattadan katta rahmat. Thank you.
Bularam panlı siyanslarına gelip, ben kızımla alıp geldim. Bulardan güçlü motivasyon aldım. Bildim ki analar özlerini farzatlarına kançalık itibarını küçülü karatışları gerek iken. Ne makası şunu, koy özlerini taşlap özlerine imkan veriş gerek iken. Ben şunlar sen ana olup düşünüp yettim. Ben bu zaldaki haletini görüp, ben bir de yığladım, bir de küldüm. Özüm niyem keyfiyyatım, ruhi haletim de özgürüş sezdim. Dilaram xanın işleri gerivaç. Oğlum da kendi özgürüşle bağlıqını, kendi mammala bağlıqını bilip aldım. Dilaram Cabbarova gerahmet. Ötüş dersleri cüda zor.